Assalomu alaykum. Boshlandi. Birinchi qishlog'imizga playni bosamiz. Neft, advocate, set degan joyiga croissant deb yozamiz. Albatta katta harf. Bo'lish kerak edi. Xatolashib ketdim. Ha, albatta mana buni mana bunday aylantirib. Mana to'g'riga yursak, birinchi qishloq. Bu birinchi qishloq. Xuddi kompot qishlog'iga o'xshagandek mana. Qo'shnisini va mana bu lekin neydi yo'q. Mana qaranglar, xuddi kompot qishlog'iga o'xshaydi, lekin unaqa emas. Bu birinchi qishloq. Endi ikkinchi qishloq bo'ldi. Rabel. Rabel. Bu qishlog'imizning oti suv bosgan qishloq. Mana faqat bitta kichkina orol kabi dengiz o'rtasida. Va keyingi qishloq. Keyingi qishlog'imizda yashin joy bo'ladi. Mimi. Mimi. Uni ham ko'rsatib o'taman. Mana bu yerda Mimi degan qishloq. Va mana bunday xato kesib qoldim. Mana bu yerda keyin mana bu va devorni buzib qo'yishimiz mumkin. Devorni buzib qo'yadigan yeri nima deydi? Mana aytgandimmi, devorni buzib qo'yaman deb. Mana o'sha endi portalga o'tadigan yer. Mana bu yerda o'sha yer. Lavalar qo'yadi. Va keyingi qishloqqa o'tamiz. Mimida bo'lgandek. Unda 60, 65, 600, 603. Mana ketdik. Bu orol har qanaqa kichkina orollar bor, lekin bu ulnisi bo'lsa kerak. Katta yer ekan. Lekin bu suv o'rtasiga joylashgan ekan. Va keyingi qishloqqa o'tamiz. Bu yerda ikki bo'lingan qishloq bo'ladi albatta. Robot. Mana shunaqa yerda paydo bo'lamiz. Va tepaga o'tsak, mana qishloq. Ikki bo'lingan qishloq deb aytgandim.
Mana birinchi qishloq. Bu yoqda ikkinchi qishloq. Ve keyingi qishlog'imizga yo'l olsak bo'ladi. Keyingi qishlog'imizda ham sirli joy bor. Nima? Final. Ve hamma har katta. Evet, qishloq. Endi buni yashirinmoqligini ko'rsating. Albatta endi portalda ham to'p ko'rsataman. Mana bu yoqqa yuramiz. Chaqaloq buyur. Mana o'sha endi portal. Ve keyingi qishlog'imizga o'tsak bo'ladi. Dört yüze 55. Mana bu ham kichkina katta qishloq. Ve keyingi qishloqqa o'tamiz. Ve bu qishloq mana katta qishloq. Katta qishloqda ichida bitta kompot yeyman. U ham ana shuncha katta qishloq. Keyingi qishloqqa o'tamiz. Yumshoqi yozamiz. Yumshoqi. Bu qishloqda ikkita kompot yeyman. Mana birinchisi, mana ikkinchisi. Bu yerda bir, bu yoqda ikki. Bu yerda uylari baland. Ve keyingi qishloqqa o'tamiz. O'zbekiston deganda O'zB degan qishloq ham bor. Mana sizlarga ko'rsataman buni. O'zB hatta ketib qolgan. Ketib qoldi, bunaqa emas edi. Katta emas edi esa. O'xshadi bo'lsa. Mana kompot ham bor. Ve keyingi qishloqqa o'tamiz. Katta ari aka ekan. Aka 47 edi. Mana to'g'ri topdim. Uylarning yorimi yo'q mana. Mana ham yo'q.
keyingi qishloqqa o'tsak ham bo'ladi. Keyingisi qishloq emas, Misrni ham topib beraman degandim. 101, 111. Mana shu yerda bo'lamiz. Qishloq ham bor. Men lekin qishloqni topa olmadim. Mana quduqi, mana Misrda o'zi. Ikkita piramida. Aytganimdek yaqin atrofda qishloq ham bor. Endi keyingi qishloqqa o'tamiz. $999. Mana sizga video yoqqan bo'lsa, albatta like va podpis bosib qo'ying. Va shu bilan videomiz